Ne britsmas kinsasa. Hayon bu kinsa. Ha bu. Ramona ke abo sin davai. Harsh Shahridan, Hayumov Hasanbek. Ramona ke bo'lsin. Davay Hasan. Hasan davay ehtiyotmi? To'g'ri takoy, tayyor. Hasan uni ko'tarishdan. O'ng qo'lni ko'tar. Uni tushirma Hasan bo'lsin. Ketdik. Shoshilmasdan. Shoshilmasdan. Hop, aylantir. Hop, aylantir. Hop, hop. Hasan bo'lga, bo'lma. Hasan bo'lga. Shoshilma, shoshilma. Hasan bo'lma, bo'lma, bo'lma. Shoshilma, Ramon aka bering. Zo'r dedi, Hasan, Ramon aka davay. Maladiz Ramon aka. Ramon aka bo'lsin. Davayda Abdurazi bering aka. Ramon aka. Puli ko'tar. Davay bering Ramon aka. Молодец, Ramon aka. Ramon aka bering. Молодец, Ramon aka bitta tizza. Hasan isla usla. Boshingizga kirgan payt so'yling. Ramon aka davay bering. Davdirab chiqdi Ramon aka. Ramon aka davay. Ramon aka bo'lsin. Davay Ramon aka. Tizza bering. Maladez Ramon aka. Maladez Ramon aka. Молодцы! Ramon aka, qo'lga buring. Sizga bering spay.
ortaga ortaga bir kaç kim gelir otur ortaga maaşım açık kursun ben otomana otur bir tomoşa gibi joy var elimde rassak rassak ha su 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 bekardan bekarga ringni aqırma bitsen mal yetadi şadigan bir kishi mumkin chaqirib berdi mana buni suv kasla hasan hasan qulga Bravo aka bo'lsang. Bering bravo aka. Bravo aka bo'lsang. Bravo aka, davay. Xoladi. Bravo aka, bering tamom. Bering tuzam aladi ikkita tegdi kallaga. Hasan ishla. Ishla qo'l bilan. Bravo aka, davay bo'lsang. Hasan chiqib chiqib berishga tep. Aylantir chiqib chiqib. Ramon aka davay. Ramon aka bo'lsang. Maladez Ramon aka. Ramon aka davay. Qul bilan. Ramon aka yondiring men buni. Asa qul bilan. Ey qarang, qul bilan. Bering tizam Ramon aka. Oshin ko'tar Asa. Asa qul bilan ishla. Qulga ishla, qulga. Qulga ishla. Texnika, texnika. Ramon aka bo'lsang. Ramon aka. Ramon aka bo'lsang. Ramon aka davay. O'g' malat. Ha, olam mana. O't men ham olaman. Belli, shuna. O't orqaga. Ha, olaman, to'g'ri. O't, o't. Ha, belli, mana shu yerda olaman. Oxir qancha beraman-ku? Stolda naraqa o'tsan. Stolda o'tiraman. O'tila falon. Ha, belli. Belli olaman mana. Sen o'tmanga mashina. Ha, mana o'tdim. Yaqinlashtirib olasan, kameraga. Belli olaman, yaxshi bo'libdi. Hasan, orqaga egilmagin ey. Aylanib egilaman. O'zing ko'rib tursan, mashinachko, yana ko'rasan, yana mashina qimillamanglar, men oldidan kelmay xalaq qildim. Bo'l, bo'l, aka. Ha, belli boring. Qayerga boring? Ha, o'ri ham qarangda, o'ri ham tuda belli-ku. Bu bo'lmasa, to'xtang, olay to'g'ri. Hasan, ishla. Orqaroq. Bla. O'zing ishla bilganingda ishla Hasan. Bilganingda o'zi davay. Hasan texnika ishla. Ey, orqada turamiz, nima? Ishla Hasan.
Ух! Браво на кя болсын! Эче очук саса! Айлан я вақты шлер! Шлер шлер! Браво на кя болсын! Aga ular bilan bir xil turibman mana. Bilmayman mana. Ramon aka bo'lsin. Bering Ramon aka. Ha ularga ham qarang uchishib bo'lib o'tiribdi ko'ra. Shaqqa turasan. Ana u yerdan ham ikkita o'rtasang uch kishi bo'lib o'tiribdi. Ey, kelma. Qo'rqib o'tirib qo'y. Yaxshi. Davom. Boshing ko'tar. Asa mallas, davom. Isla Hasan, te koyo. Davay mi Ramon aka bo'lsin. Hasan, ketdi. Hasan isla. Ketamiz, Hasan. Ayoga tiksa ham malatsi bir. Hasanga isla. Ramon aka bering davay. Ramon aka bo'lsin. Ramon aka! Hasan davay. Birchikka oxirgi. Yaxshi. Hasan sol Hasan. Ay ketdi men chiqaman bundan. Ey, suratlar sana. Zor, zor. Hasan sol ne da? Qizil burchak. Bravo aka, malatsi. Zor, zor. Taqdirlash uchun Navoiy nomer 1. Ringa. Nomer nopli revanchga. Berdi bazonda kampaniya qilamiz. Hasan. Ya, Hasan, to'xta. Vaqtda bering. Turib qoladimi? Kimni? Ot kelsa shaxsiydi. Ha, ot kelayman. Otekda. Ay, sizni.